Assalomu alaykum hammaga. Bizni kuzatuvchilar, mana biz hozirda mini traktor yasalish jarayonini ko'rsatib beramiz sizlarga. Mana ustamiz sizlarga qisqacha ma'lumotni yetkazib beradi. Assalomu alaykum obunachilar. Mana mini traktorimizni boshladik. Xohlasa ramadan boshlasak, o'nga 5 yillik rossiyskiy eni 60 bu kelib turib burilgan, deydi eni 1.8 sm, 1 metr 8 sm. Endi bu 76 sxemaga moslangan, shuning uchun keng. Ikkita puchtani minadi bitta yotga. Balonlarimiz 16 balon. Diskalarimiz 28 traktorda oldi diskasi. Bunga shu 1,5 sm qalin diskdan mosladik. Og'ir bo'lishi uchun sabab. Endi mosimizga kelsak, mos bo'lgan mos. Bu ham butun bo'yicha qo'yildi. 90 sxema bo'lganda kaltartiriladi. 76 lik uchun butun qo'yildi. Endi orqalarimiz ko'tarib tushiradigan pritsepnoylarimiz 28 TTZ traktorlarimizniki, silindr ham traktorniki. Kaltartirilgan bu ikkalari. O'sha endi oldiga kelsak, oldi 76 lik turba oldi mosimizga ham o'zimiz tayyorlaganmiz. Yine şu 1.52 76 sxemaga tushadi. Rollarimiz gidrolik bo'lyapti, mana silindr. Yangi qo'yilyapti hamma narsalar. Bu yerda dozator o'rnagan. Rollarimiz Spark roll. Motorimiz Damas. 2024-yil chiqqan motor. Pachaqlangan mashinaniki. 35 km, 35 ming yurgan. Radiatorimiz Jiguliniki. Endi korobka ham Damas. Bundan keyin Nivan razdatkasi bor. Bu o'timizni pastlatib beradi, traktorni baquvvat qilib beradi, quvvatini oshirib. Parjijniy powesh nimalari bor, old tortadiganlari bor. Shu xullas shundan iborat. Endi bu qolgan zapchastlarimiz endi mashinaga yig'dik. Hamma yo'q, yangi qo'yilyapti. Mana bugun akkumulyatorlarni olib keldik yangi. Bu tormoz sxemalariga signal, Damas tablo, kuchatirlar Damasniki, orqa fara, oldi podparniklar, поворотник. Enshalarimiz ham yangi qo'yilyapti. Hammasi yangi zapchastlar qo'yilyapti. Mana shu zapchastlarimiz. Endi bu yerda ertaga qo'yiladigan jarayoni, mana yerga to'rimiz bo'lsa, matrixni vakuumi tushyapti. Shular qoldi, xudo xolasa. Birer haftalik ishimiz qoldi. Bir haftada yurgizamiz-da. Xudo xolasa. Bosinglar.